Qadrdonlar, universal mebelimizni bitta обзор qilib beraman. Qaranglar, juda ham zo'r ekan. Siz videoni oxirigacha ko'ring, shoshilmang. Narx navosini ham albatta aytaman. Bu qaranglar, mana buni bitta tortasizlar. Mana yerda qizlarimiz, yosh qizlarimiz mana yerga bo'yanadigan narsalarni qo'yib qo'yadi. Agar секретный narsalari bo'ladigan bo'lsa, buni bunday ochib turib, mana yerga bemalol solsa bo'laveradi. Keyin olib turib, mana yerda bo'yanib o'tirsa bo'ladigan sharoitlari bor. Endi buni qaytarib joyiga qo'yamiz. Xo'p, bunday qilib qaytarib joyiga qo'yganimizdan keyin mana yerda ikkita tortmasi bor. Mana qarang. Juda ham ajoyib. Manzilimiz Andijonda, manzilimiz Andijonda. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Materiallari MDF, asosiy joy qismlari MDF hamda laminat, ichki tomonlariga laminat ishlatilgan ekan. Buni oyna qismini qarang. Секрет, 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 hamma yoq секрет ekan. Buni qaranglar. Yana bitta секрет ini ko'rsataman. Mana, bu yerda ham полка lari bor. Ko'rdinglarmi? Bunisi matras bo'ladi, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu yerda ham полный g'aladon bo'ladi. Bemalol kiyim kechalarini solib qo'ysa bo'laveradigan sharoitlari bor. Bunga men ham chiqsam ko'taraman aka dedi, ko'taraveradi, faqat yalangoyoq chiqishingiz kerak uka dedi. Chiqmadim, to'g'risi, man tepasi ham divanli. Размер ni ham so'raysizlarda, aniq so'raysizlar. Videomizga layk bosib turing, shu fursatdan foydalanib iltimos qilaman. Zo'r yangilik chiqaryapmiz, albatta layk bosib qo'ying. Divanimizni размер i eni 80 ga 180 ekan, ya'ni misol 10 yoshdan yotadigan bo'lsa, katta bir 20 yoshgacha bemalol yotsa bo'laveradi ekan. Bu eni 80, uzunligi 180, tepasiniki ham xuddi shunaqa, eni 80, uzunligi 180 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, narxi 5,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, pulli faqat, qadrli obunachilar, pulli.